Eng konservativ musulmon mamlakat Saudiya Arabistonida bu yil Halloween bayrami ochiqchasiga nishonlandi. Riyod va Jidda ko'chalarida yuzlab yoshlar turli niqoblarda yurishdi. Do'konlarda esa Halloween bezaklari va qo'rqinchli o'yinchoqlar savdosi juda ham qizidi. Bundan bir necha yil avval esa bunday narsalar mumkin emas edi. Hatto Halloween belgilarini sotgan do'kon egalari jarimalarga tortilardi. Endi esa Shoh Salmon va valiahd shahzoda Muhammad ibn Salmon olib borayotgan islohotlar tufayli mamlakat asta-sekin o'zgaryapti. Saudi Vision 2030 dasturi orqali Saudiya turizmni rivojlantirish va yoshlar uchun erkinlik yaratishni maqsad qilgan. Halloween tadbirlari Saudiya yoshlarida katta qiziqish uyg'otdi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa bu haqida bahslar davom etmoqda. Kimdir buni zamonaviylik, kimdir esa qadriyatlarga zid deb bilmoqda. Lekin bir narsa aniq, bu yilgi Halloween Saudiya tarixida yangi bosqich bo'ldi. Mamlakat asta-sekin o'z an'anaviy chegaralarini kengaytirmoqda. Sizningcha musulmon mamlakatda bunday bayramlarni o'tkazilishi to'g'rimi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.